Assalomu alaykum. Pensionerlarga bank plastik kartasi ochish uchun qancha haq olinadi? Prezident UzAvtosanoat oldiga yangi avtomobil modellarini ishlab chiqish vazifasini qo'ydi. O'zbekiston temir yo'llari 75% gacha chegirma taqdim etmoqda. Karantin paytida unning narxi nega oshib ketmoqda? Bosh prokuratura koronavirus sababli O'zbekiston xalqiga murojaat yo'lladi. Koronavirusga qarshi vaksina qachon tayyor bo'ladi? Endi esa batafsil ma'lumotlar bilan tanishing. Pensionerlarga bank plastik kartasi ochish uchun qancha haq olinadi? Pensionerlarga bank plastik kartasi ochish uchun qancha haq olinadi? Pensiya va nafaqa oluvchilarga bank plastik kartalarini ochish uchun fuqarolardan hech qanday to'lov va haq olinmaydi. Men Milliy bank plastik kartasi orqali pensiya olib kelyapman. Endi menga ham Xalq bankidan bank plastik kartasi ochiladimi? Pensiya va nafaqalarni bugungi kunga qadar bank plastik kartalari orqali olib kelayotgan fuqarolarga yangi kartalar ochilmaydi. Ularga pensiya va nafaqalar to'lovlari o'zlarining mavjud kartalari orqali amalga oshirish davom ettiriladi. Bizning mahallaga har oyning 20-21 sanasida bank kassasi kelib pensiya tarqatar edi. Plastik kartalarga ham shu sanada pul tushadimi? Pensiya va nafaqalar bank plastik kartalariga har oyning boshida moliyalashtirib beriladi. Yoshga doir pensiya agar pensiya olish huquqi paydo bo'lgan kundan boshlab 60 kun ichida uni so'rab murojaat etilgan bo'lsa, pensiya yoshiga to'lgan kundan e'tiboran tayinlanadi. Prezident UzAvtosanoat oldiga yangi avtomobil modellarini ishlab chiqish vazifasini qo'ydi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 16 aprel kuni kimyo, agrotexnika va avtomobil sanoati korxonalarida ishlab chiqarish sur'atlarini ta'minlash hamda yangi loyihalarni amalga oshirish masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Ma'lum qilinishicha, butun dunyoda pandemiyadan eng katta zarar ko'rgan tarmoqlardan biri avtomobilsozlik bo'lmoqda. Bunday sharoitda korxonalarning barqaror ishlashini ta'minlash uchun avvalo ichki bozor imkoniyatlaridan to'liq foydalanish zarur. Masalan, mamlakatimizda ehtiyot va butlovchi qismlar bozori 500 million dollarni tashkil etadi. Mahalliy mahsulotlarning undagi ulushi atigi 9%. UzAvtosanoat aksiyadorlik jamiyatiga joriy yil yakuniga qadar 300 turdagi import butlovchi qismlarni o'zlashtirib, xorijnikidek sifatli ishlab chiqarish vazifasi qo'yildi. Avtomobillarning yangi modellarini ishlab chiqish, avtokredit berayotgan tijorat banklarini rag'batlantirish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, Samavto va MAN zavodlarida maxsus texnikalar ishlab chiqarishni kengaytirish, agrar tarmoqda talab kuzatilayotgan yangi turlarni o'zlashtirish yaxshi samara berishi ta'kidlandi. Avtosanoat mahsulotlari eksportini oshirish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Ishlab chiqarishdan tortib savdo va servis xizmatigacha bo'lgan barcha jarayonlarni raqamlashtirish orqali sifatni nazorat qilish, mahsulotga ishonchni oshirish, ochiq-oshkoralikni ta'minlash muhimligi qayd etildi. O'zbekiston temir yo'llari xalqaro yuk tashuviga 75% gacha chegirma taqdim etdi. Umidilla Ibragimovning ma'lumot berishicha, hozirda O'zbekiston Turkiya konteyner tashuvlari qatnovi yo'lga qo'yildi. Bu yo'nalishda 1 aprel kuni yuborilgan birinchi konteyner poyezdi 13 aprel kuni Turkiyaga yetib borgan. Bunda 20 futlik va 40 futlik konteynerlar uchun o'rtacha tashuv narxlari mos ravishda 2300 va 3000 AQSh dollarni tashkil qilmoqda. Shu yo'nalishda konteyner eksporti tez va sifatli bo'lib, ayniqsa to'qimachilik mahsulotlari uchun so'rovning keskin ortishi kutilmoqda. Meva, sabzavotlar, go'sht mahsulotlari kabi tez buziladigan yuklar eksporti uchun mo'ljallangan sig'imi 45 tonnaga teng refrigeratorli vagonlar tashuvi uchun 75% gacha chegirmalar taqdim etilmoqda. Hozirda mamlakat hududidan o'tuvchi eksport-import uchun mo'ljallangan 13 ta koridor mavjud bo'lib, ular orqali dunyoning 20 dan ortiq portiga mahsulot yetkazib berish imkoniyati bor. Tashuvlar bilan bog'liq masalalarni uydan chiqmay turib hal etish uchun temir yo'l logistika Telegram kanali mavjud bo'lib, kelib tushgan har bir murojaat ijobiy hal etiladi. Temir yo'l orqali tashilayotgan eksport hajmi birinchi chorakda o'tgan yilning mos davriga nisbatan 12% ga oshdi va 2,3 million tonnaga yetdi. Import hajmi ham birinchi chorakda o'tgan yilning mos davriga nisbatan 5,6% ga o'sib, yil yakuniga qadar 13 million tonnaga yetishi kutilmoqda.
Karantin paytida unning narxi nega oshib ketmoqda? Karantin davrida birja savdolarida sotilayotgan unning narxi oshib ketyapti. Bu nima bilan bog'liq? Joriy yilning 16-martidan birjaning un bozorida talab o'sishi kuzatilmoqda. Xususan, mart oyining boshlarida un bo'yicha birja savdolarida o'rtacha 1800 ta xaridor ishtirok etgan bo'lsa, bugungi kunda ularning soni o'rtacha 4500 taga yetdi. Ayni paytda birja savdolariga har kuni o'rtacha 6900 tonna birinchi navli un qo'yilmoqda va ularning hammasi sotilmoqda. Bularning natijasida ko'rib chiqilayotgan davrda unning o'rtacha haftalik kotirovkasi, ya'ni narxi 1 kilogrammi uchun 2494 so'mdan 2475 so'mga pasaydi. Bosh prokuratura koronavirus sababli O'zbekiston xalqiga murojaat yo'lladi. Qayd etilishicha, Bosh prokuratura tegishli vakolat hamda majburiyatlar doirasida global inqiroz va pandemiya sharoitida prokuratura organlari tomonidan amalga oshirilishi shart bo'lgan qo'shimcha vazifalarni belgilab oldi. Jumladan, bugungi murakkab vaziyatda prokuratura organlari tomonidan quyidagi vazifalar ijrosiga ustuvor ahamiyat qaratiladi. Birinchidan, karantin munosabati bilan joriy etilgan cheklovlarda og'ir vaziyatga tushib qolgan oilalar, shuningdek vaqtinchalik daromad manbaini yo'qotgan fuqarolarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash choralari prokuratura idoralari tomonidan alohida nazoratga olinadi. Prokuror sektorlarida ana shunday vaziyatdagi 5000 ta oilaga karantin davrida bevosita prokuratura organlari tomonidan belgilangan miqdorlarda moddiy yordam ko'rsatiladi. Ikkinchidan, ish haqi, pensiya va nafaqa to'lovlarining to'liqligi va uzluksizligi ustidan qat'iy nazorat olib boriladi. Bu jarayonda ijtimoiy adolat va qonuniylikni ta'minlashning barcha zarur choralari ko'riladi. Uchinchidan, karantin davrida aholini asosiy turdagi oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon va tibbiy buyumlar bilan uzluksiz ta'minlash, narx-navoni barqaror saqlash choralari ko'riladi. Daladan dasturxonga tamoyili asosida qishloq xo'jaligi va boshqa mahsulotlar ishlab chiqaruvchilardan bevosita iste'molchilarga, asosiysi mahallalardan ko'chma savdoni tashkil etish orqali fuqarolarga eng yaqin va qulay hududlarga yetkazib beriladi. To'rtinchidan, koronavirus pandemiyasining iqtisodiyotga ta'sirini yumshatish borasidagi chora-tadbirlar doirasida tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, karantin cheklovlari, sanitariya va gigiyena talablariga rioya etgan holda ularning faoliyati to'xtab qolishiga yo'l qo'yilmaslikning barcha zarur choralari ko'riladi. Tadbirkorlarga soliq to'lovlari, bank kreditlari hamda kommunal to'lovlar bo'yicha berilgan imtiyozlarning to'liq qo'llanilishi ustidan nazorat olib boriladi. Eksportyorlarni qo'llab-quvvatlash, eksport prognozi bajarilishini ta'minlash bo'yicha tizimli ishlar amalga oshiriladi. Bunda 3379 nafar eksportchining har biriga prokuratura xodimlari biriktirilib, yuzaga kelayotgan muammolar birgalikda hal etiladi va ularga zarur amaliy yordam ko'rsatiladi. Mazkur amaliyot 30 nafardan ortiq ish o'rniga ega yirik oziq-ovqat ishlab chiqaruvchilari bilan ham yo'lga qo'yiladi. Yuk tashishda turli to'siq va muammolar vujudga kelishining oldini olish yuzasidan zarur choralar ko'rib boriladi. Mavjud 516 ta karantin postiga biriktirilgan prokuratura xodimlari bu borada alohida ish olib boradi. Davlat hamda hududiy investitsiya dasturlari ijrosi ustidan nazorat yanada kuchaytiriladi. Budjet tushumi ijrosini ta'minlash va yangi tushum manbalarini aniqlashga faol ko'maklashiladi. 5-dan, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash choralari doirasida prokuror sektorida g'alla parvarishi, chigit ekilishi, shuningdek aholi tomorqalarida ekinlar to'liq ekilishini ta'minlash choralari ko'riladi. 6-dan, karantin cheklovlari davrida huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish ishlari bir zum ham to'xtatilmaydi. Bunda fuqarolarning karantin qoidalariga so'zsiz rioya etishini ta'minlash, shuningdek koronavirus pandemiyasi haqida asossiz xabarlar tarqatish, aholi orasida sarosima va vahima keltirib chiqarishga urinishlarning oldini olishga alohida e'tibor qaratiladi. Bosh prokuratura o'z murojaatida koronavirus tarqalishining oldini olish hamda uning ustidan g'alaba qozonish uchun aholidan hushyorlik va ogohlikni kuchaytirishni, karantin bilan bog'liq joriy etilgan barcha tartib qoidalarga so'zsiz va qat'iy amal qilishni so'ragan. Koronavirusga qarshi vaksina qachon tayyor bo'ladi? Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti farmatsevtika kompaniyalari va laboratoriyalar ishlab chiqishni boshlagan vaksinalarning yangilangan ro'yxatini e'lon qildi. 3 ta preparat klinik sinovlardan o'tkazilmoqda. Biroq ba'zi mutaxassislar vaksinalarni ishlab chiqish bo'yicha qabul qilingan tartib qisqargani xavfsiz ekaniga shubha bilan qaramoqda.
Hozirgi kasallikning avj olishi 21-asrning 20-yillardagi 3-chi koronavirus epidemiyasi. Birinchi ikkitasi SARS va MERS mos ravishda 2003 va 2015-yilda kuzatildi. Biroq ushbu turdagi virusga qarshi vaksina hali ishlab chiqilmadi. Koronavirusning dunyo miqyosida tarqalishi va karantinning iqtisodiyotga o'ta zararli ta'siri hisobga olinsa, vaksinani bozorga birinchi bo'lib chiqaradigan farmatsevtika kompaniyalari katta daromadga ega bo'lishi aniq. Profilaktik vositani ishlab chiqishga kirishgan tashkilotlar, farm gigantlar, biotexnologik startaplar va ilmiy markazlarning soni ko'p ekani ajablanarli emas. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, kamida 70 ta jamoa bu borada ishlamoqda, deya xabar beradi Science Alert. Xitoyning CanSino biotexnologik kompaniyasi odamlarda tajriba vaksinasining ikkinchi bosqich sinovlarini o'tkazmoqda. AQShning ikkita startapi Pharmaceutical va Moderna ham klinik sinovlarni boshladi. Men vaksina ishlab chiqishni tezlashtirish muhimligini tushunaman, ammo tajribam shuni ko'rsatadiki, vaksinalar bilan bunday qilib bo'lmaydi, dedi Baylor tibbiyot kolleji tropik tibbiyot milliy maktabi dekani Peter Hotes. Sentyabr oyidayoq Oxford olimlari jamoasi koronavirusdan vaksinani chiqarmoqchi. Bu eng optimistik ssenariy, ammo tadqiqotchilar ishlari muvaffaqiyatli bo'lishiga ishonmoqda. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular.